azizlar zamon o'tishligi makon o'zgarishligi bilan bu firibgarlarni holi ham turi ham turqi ham o'zgaradi ba'zilari kaftdan fol ko'radi ba'zilari peshanadan ba'zilari ko'zdan va hokazo ba'zilari karta bilan ba'zilari angushfana bilan ba'zilari qush bilan fol ko'radi hammasi bir go'r ba'zilari esa undan battar quronni oldiga ochib fol ko'radi joy namoz tashlangan tasbeh qo'yilgan kiygan kiyimlari ham ahli iymonning kiyimi ammo qur'ondan o'qi desangiz nima deyishadi biz endi qur'onni o'qiyolmasak ham buni ichini tushunamiz uyni eshigidan kirmagan odam qanday uyni ichida yashaydi joy namoz nima uchun tashlab qo'yilgan deyilsa bu hammasi odamlarni aldash ko'zlarini boylash biz endi xudoni oldidan kelgan emasmiz biz oddiy bandamiz va hokazo xudoni bandasimiz xudoni bandasi bo'lgan odam folbin bo'lmaydi alloh taolo qur'oni karimda vala yuhayt toho surasi oltmish to'qqizinchi oyatda sehrgar harchand urinmasin hargiz najot topmaydi ana yani yoshi katta otaxonlarimiz borlar bironta folbinni bironta sehrgarni biror bir maqomga martabaga darajaga erishganini hech kim ko'rmagan va ko'rmaydi ham